Assalomu alaykum, Dangal loyihasi navbatdagi son ketlashdi dumbo'tdan. O'sha narsa shartmi? Shart. Bu Dangal loyihasi aslida. Ko'chada mana bu nomim chiqishini xohlaganman. Jamiyat tutgandan keyin u narsalar noto'g'riligini o'ylash vaqt bo'ldi, ancha vaqt bo'ldi. Hozirgi sportchilarda u narsani ko'rmayman. Ko'p kar. Oldingi sportchilar real sportchilar bo'lishgan. Real sportchilar bo'lishgan. Siz o'zingizni qaysi avlod vakili deb hisoblaysiz? Qozog'istonga borib o'qish keldi. Bir ikki intervyularni ko'rdim. Yubka kiyasam, undan qilasam, Humoyaga tashlab qo'yildi. G'alaba qozonganingizdan keyin qandaydir sovg'alar ham olgandirsiz hokimdan? Hokim menga hech kim emas. Sovg'a, qanaqadir podarkan hech narsa bo'lmadi. Hokim masalasida ko'p hokimlar shu Andijon hokimining o'rniga o'tsa bo'lardi. Chunki Ahrandda ishlasa, ko'p sportchilar bor Ahrandda ishlaydi. Qo'lda boshqa ish qilmaydi chunki. Rashvodda ketib 5-6 ming olaman chiqishim. Qaysidir MMA jangchisi bilan jiddiy kelishmovchilikka borgan ekansiz. Menimcha bildingiz kim haqida so'rayotganimni, shu haqida so'zlab bersangiz. Garov o'tloqqa qo'ysangiz yo'q, boshim ketar shu onda yo'q. Ahliddindan tashqarilik bo'lib tasavvur qilib olaman. Edil bilan to'qnash kelsangiz qanaqa holat bor edi bunda? Baribir ancha yaxshiroq. Barba bo'lsa barbasida, qo'l oyoq bo'lsa qo'l oyoqda urush bera olaman. Ha, Bobur. Orqaga yo'l yo'q uje, urushish kerak. Necha 10 soniya ichida birgina video material uchun qancha mehnat sarflanishini tomosha qildingiz. Hozir YouTube monetizatsiyasini o'chirib qo'ygan. Bu degani ushbu platformadan hozir hech qanday daromad kelayotgani yo'q, lekin biz sizlar uchun sifatli kontent taqdim etishda davom etmoqchimiz. Buning uchun bizga sizlarning yordamingiz kerak bo'ladi. Sportsuz doim sizlarga eng yaxshilarini ilinadi. Mana shunday vaziyatda bizni qo'llab-quvvatlashingiz juda ham kerak. Buning uchun siz like va podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishingiz lozim bo'ladi. Ana shunda siz sportsuzni qo'llab-quvvatlagan bo'lasiz. Aslida bu juda oddiy detal, lekin siz shu orqali kanalimizning o'sishiga o'z hissangizni qo'shishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom eting. Hali eng zo'rlari oldinda. Assalomu alaykum, Dangal loyihasi navbatdagi son. Bugun MMA olamida yana bir yorqin yulduzimiz, Vostochniy Voin Promotionning 2 karra chempioni va ayni damdagi yengilmas jangchilarimizdan biri bo'lib turgan Eldor Eronov bugun mehmonimiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Rahmat Eldor aka, taklifimizga yo'q demak kelganingiz uchun rahmat kattakon. Sizlarga ham rahmat chaqirganingizga, eslaganingizga. Tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Boshlaymiz. Ketlashdi dumbo urtdan buq. Eldor Eronov haqida ma'lumot yiqqanimizda shu narsa ma'lum bo'ldiki, sizni MMA olamida ko'cha bolasi deb atashadi. Adashmasam, bundan avvalgi jangingizdan 10 kun oldin ham 27 sutka o'tirib chiqqan edingiz. To'g'ri shunaqaroq. Bu nima bilan bog'liq? Bu hayot tarziga aylanib ketganmi yo ishingiz shu bilan bog'liqmi? O'zi nima uchun sizni tez-tez o'sha qisqa-qisqa fursatlarga u tomonga jo'natib turishadi? Oshna oilalarimizda bor shuning sabab bo'lib qoldi. Aqlimiz ozgina shu yerda yig'ishtirib oldik, o'yladik, o'ylashga, tafakkur qilishga vaqt bo'ldi 27 sutka. Nimalardirdi o'zimiz uchun bilib chiqdi. O'zi nima uchun u yoqqa boruvdinglar? Qaysi ish uchun? O'sha narsa shartmi? Shart, shart. Bu Dangal loyihasi bas ketdi-ku. Oldingi eski qilgan ishlarimiz uchun. Aytaylik, bir beboshlik bo'ladi yoshlikdagi. Bolalarga qo'shilib qoldik, u yoqda, bu yoqda. Endi nima deydi, inson bir o'zini
Bu kibirli bo'ladi mı bilmiyman. Ko'chada mana bir nomim chiqishini xohlagandim. Kim desa, ey lord desa, vau bo'ladi deganday bir insonning ichidagi hissiyot o'sha sabab bo'lishi kerak. Jamiyat tutgandan keyin u narsalar noto'g'riligini shu o'ylash shu vaqt bo'ldi, ancha vaqt bo'ldi. O'ylab chiqdik, bu narsalar noto'g'riligini shu yerda bilib chiqdik. Chunki u yerda kimnidir chunki hayotda o'rtoqlarimizda 5-6tasi o'tib qoldi. Urush janjallar bo'yicha. Kimgadir sababchi bo'lishdan xohlamadim. O'zimda ham 3ta bolam bor, ayolim bor, ota-onam bor. Alhamdulillah, kimgadir o'sha narsani ota-onasidan ajratishni xohlamadim. Kimgadir sababchi bo'lib qolishni xohlamadim. O'sha narsani o'sha yerda angladim, xullas. Nima uchun bundan avvalgi muddatlarda buni anglamagan edingiz? Chunki bu birinchisi emas-da sizda. Endi bir inson unutuvchan ekan-da. Yaxshi kunlar ko'payganda, eski kunlar inson esdan chiqib qolar ekan. Shu oxirgisi mana shu narsa juda qat sabab bo'ldi. O'ylashimga, oldimdagi o'rtoqlarim o'lib ketdi. Ko'pchilikni eshitgan sportsmen bolalar, aytaylik, shu Murodxon To'rayev, Jamshid Kenjayev, og'aynimiz juda yaqin og'aynim bo'lganman. Yana boshqa bolalar bor edi. Shu narsalarni boshimga kelmasligini Allohdan qo'rqib, shu narsalarni tushunganim uchun hozir shu narsadan yig'ladaman. Qanchalik qiyin bo'ldi u hayotdan bu hayotga ko'chib o'tish? Qiyinchilik. Qanaqadir asoratlari bormi shuni? Yo'q, o'sha asorati yo'q. Aytaylik, shu 27 sutkalik sal asorat bo'lgan bo'lsa, o'sha yerda o'tirib ozgina oilani sog'inish, ota-onani, farzandlarni. Mana ahli oilamiz bizga siz nima qilayotgani. O'sha narsa ozgina sovus mushut qildi deydi-yu, ruschasiga. Vijdon qiynaldi. Vijdon qiynaldi o'sha joyda. Shu Xo'p, o'zi Eldor Eronov qanaqa inson? O'zingizni 3ta so'z bilan ta'riflang-chi. Eldor Eronov chaqchaq va dobry. Xo'p, uchinchisi? Uchinchisi ochiq ko'ngilli desam bo'ladi menimcha. MMA olamini bu savolni Jesko Kovachga ham bergan edik, Jasur akamizga. MMA olamini ikkiga bo'lsa bo'ladi-da. Hozirgi, ya'ni legallashgan deymiz-ku. Rasmiy hamma yerda promotionlar bor, mumkin. Va holanki bundan bir necha yil avval hech kim qayerda borib jang qilib kelayotganini ham birovga aytishga qo'rqardi shu darajada, ya'ni zapret edi bu jang yoki bu sport turi deylik. Siz ikki davrni ham ko'rgansiz. Shunaqa. Mayli, hozirgi davrda-ku ko'p muammolar, avvalgi davrdagi bor, lekin bu davrda yo'q narsa nima hozirgi jangchilarimizda? O'sha davr, ya'ni o'sha MMA zapret bo'lgan davrda urushib yurgan o'zbek yigitlari bilan hozirgilarning o'rtasida qanaqa farq bor? Juda katta farq bor, chunki chetda chiqib urushish juda qiyin bo'lgan. Keyin bolalarda ochlik alomati bo'lgan. Sportda ko'pchilik och bo'lgan. Urushish kerak, pul topish kerak. Yorib chiqish kerak bu yerda. Mana shunda zirib bo'lish kerak edi. Mana shunday asl bo'lgan eski sportsmenlarda. Hozirgi sportsmenlarda u narsani ko'rmayman. Ko'p piar. Piar chiqib ketdi. Internet, o'zini televideniyada ko'rsatib, sportsmenlar sportsmen emas, shoumen bo'lib qoldi. Sportsmenlik ikkinchi darajadagi o'ringa o'tib qoldi. Oldingi sportsmenlar real sportsmen bo'lishgan ular. Real sportsmen bo'lishgan. Borgan joyida misol o'sha bayisni eslashgan. Yaxshi zo'r bayis deb. Hozirgilar unaqa emas. Siz o'zingizni qaysi avlod vakili deb hisoblaysiz? Men endi maqtanish bo'lmasa, birinchi avlod deb bilaman, chunki ikkinchi avlodga tortmaymiz. Chunki piar kimnidir chiqib olib, hozir qanaqadir sportsmenlar chiqyapti yoshlar, kimdir qanaqadir zadivat qilib, Odilxon adashmasam. Qozog'istonga borib urushib keldi. Bir ikki intervyularni ko'rdim, yubka kiyasa, undan qilasam, Humoyinga tashlab qo'yildi. Bu narsalar bizani o'lkalarga to'g'ri kelmaydigan narsa. Rossiyadan o'g'irlab, shu qanaqadir shoular qilib, qilish kerak to'g'ri, shou qilish kerak. Insonni zadivat qilish kerak emas erkak kishini. Xususiyati bo'ladi, erkak kishiga zadivat qilish kerak emas, chet zadivat qilish kerak emas. Bizda eskilarda shu narsalar bor. Eski bayitlarda. Zadivat qilmaydi. Hozirgi yoshlarni ko'raman, zadivat qilyapti. Chest. Keyin Humoyam bir atet qilgan ekan shu bolaga. So'kkanmi, urganmi, bir narsa qilibdi. Kanish bu narsani qiladi.
Meglish kerak. Qarab eshitib o'tirish kerak, yosh bola bilan shaxsiy gapirsa. Lekin Odilxon sizdan avval bizni mehmonimiz bo'ldi Dangal loyihasida va o'shanda muammolarimizni hal qilib oldik deb aytgan edi. Umid qilamizki, o'rtadagi nizo to'xtagan. Ketdik navbatdagi savol. Vostochniy Voyn Championship promotionning birinchi turnirida shaxsan Surxondaryo hokimi sizni oktagon yonida qo'llab-quvvatlagandi. G'alaba qozonganingizdan keyin qandaydir sovg'alar ham olgandirsiz hokimdan. Chunki shaxsan o'zim o'sha jangni sharhlagan edim, o'nlardan turib, chin yurakdan muxlislik qilgandilar. U narsa ko'pchilik internetlarda ham ko'rdim o'zim. Hokimning jangi, hokimning odami degan bir narsalar yozuv, bir intervyular bo'lib ketibdi. Shu narsaga aniqlik kiritamiz. Hokim menga hech kim emas. Itaqiz mana hokim hech kim emasman. Oddiy bir o'sha Surxondaryoning bir fuqarosiman. Bilmayman qanaqadir o'sha holat oxirgi boy bo'lgani uchunmi, o'sha yerda birinchi udar o'tkazib yubordim. Nokdaun holatda tushib, sraz proxod qilib yutqizganimda bir o'rnidan turib ketib o'sha holatda meni qo'llab-quvvatladi inson. Rahmat deyman. Lekin sovg'a qanaqadir podarkan hech narsa bo'lmadi. Hech narsa bo'lmadi. Padirishga u narsa yo'q. Aha, o'zi umuman mana shu o'zbekistonlik MMA jangchilari mana shu sport ortidan ko'p pul topishi mumkinmi yo bu mantiqqa to'g'ri kelmaydimi? Bu sportdan topsa bo'ladi, faqat bizani aziyat emas. Aziyat bo'lib biz o'ylayotgan, siz o'ylayotgan pullarni topa olmaymiz. O'sha UFC, Bellator, ACB'larda yaxshi to'g'ri gonorar berishadi. Yaxshi bayts bo'lsa, yaxshi nokaut yaxshi zirilishni boy bonuslar olinadi, yaxshi beriladi. Bizda nima hozir 200 plus 200 400 dollar. Bunga nima qilinadi? 200 dollar bayis o'zi rasoti bo'ladi oyiga. Men o'zim 200 dollar 300 dollar rasotim ketadi. Mashg'ulotlaringiz, ovqatlanishingiz. Ovqatlanib, obichni ovqatda uje yemaysiz, tuzsiz, shakarsiz. Dietaga chistda o'tirasiz. Dietaga o'tirganingizdagi narsalar qimmat. O'shaning uchun sal gonorarlarni ko'tarsam yaxshi bo'lar deyman. Keyin yana bir şey qaytaylik hokim masalasida ko'p hokimlar shu Andijon hokimidan o'rnagan bo'lsa bo'lardi. Hozir baytlarga hozir chiqib shu Nursultonga yaqin turib o'tkazdi, ko'rdim. Kobul berdi. Shohasanammi o'sha mashina oldi, uy oldi adashmasam. Qilyapti. U bolada kelgan aytaylik insonda bir dalish motivatsiya deydi-ku, kuchayadi. Men ham hozir yutsam, men ham o'sha narsa olishim mumkin. O'shanda insonda bir poddarishkani sezsa, shu narsa bo'yotganini bir inson sezsa yanada kuchli harakat qiladi yutishga. Trenovkalarni kuchaytirib boradi. Bizda hozir sportsmenlar to'g'ri hozir ko'pi axlada ishlaydi, qadrda ishlaydi, keyin trenovkasini qiladi. Trenovka bilan nima deydi? Ishni samisat qilish juda qiyin. Qo'shib ikkalasini. Chunki axlada ishlasa ko'p sportsmen bor axlada ishlaydi, qo'lni boshqa ish qilmaydi chunki. Borada ishlaydi, ertalabgacha trenovkasini qilib, kelib uxlaydi. Kimlardir endi darsda ishlaydi. Mening hayotimda shunday bo'lgan, chunki axlada ishlardim. Sport bilan aralashtirish qiyin bo'lardi. Sportga trenovkaga kelsam, o'sha hol yo'q, undoq charchagan, uyqusizlik. Uyqusizlik shu eng katta problemadan bittasida shu. Aha, hozirgi o'zbek MMA jang ustalari unda deyarli 75% katta pul topmas ekanda, hatto 85% ham deyishimiz mumkin. 95 desiz ham bo'ladi. Bitta mana shu agar notor bo'lmasa Murodxon To'rayev shu Shohasan hozir oxirida uyli joyli bo'ldi. Bu bola uchun xursandman. Shu bo'ldi kelasi. Qolganini yo'q eta olmayman. Chunki shu sport ichidaman. Masalan, bu alam qilmaydimi? Masalan, sizlarni sport turida bu eng xavfli sport turi. Har bitta zarba so'nggisi bo'lib qolishi mumkin. Oktagonda xuddi o'zingizlardagi och bu yo tomondan ham yana bir jangchi chiqib keladi. Va yakunda 200 plus 200. Nima uchun shunda ham jangchilarimiz jang qilaverishadi shu summaga ham? Unda endi hozir Sherdog degan narsa bor, reyting, meravoy. Shuni ko'tarish kerak. Ko'pchilik shu sabab bo'yapti menimcha. Shu narsaga ko'nikib ishlashiga. Biz endi shunaqa pul yushiramiz. Hozir sizni ko'tarishimiz uchun. Hozir sizni masalan men promotion ochsam va sizni o'sha asosiy jang qilib, o'sha jang kechasida oktagonga olib chiqmoqchi bo'lsam, men sizga necha pul to'lashim kerak bo'ladi? Hozir ayni damda sizni jang qilishingiz uchun.
Hozir O'zbekiston reytingdan kelib chiqib ketaman. Adashmasam 3-chi yoki 4-chi o'rinda turaman o'zim hisob ko'targanimda. 70 kg'ni 3-chi yoki 4-chi. Oxirgi urushgan boyim hali kirmadi, agar kirsa yana ko'tarilishi mumkin. Men o'ylayotgan o'sha reytingdan kelib chiqayotgan 1000 plus 1000 bo'ladi-da. 1000 dollar plus 1000 dollar. Hozir sizga mana shu summani o'sha Amir Temur Fighting Championship yoki Mahmud Murodov ligasi bera olmaydimi? Nima uchun ularda jang qilmaysiz? Chunki biz Vostochniy voyim bilan kontrakt qilganmiz. Va'da berganman, kontrakt bo'lmagan va'da. Mana shu oxirgi va'dalashmasam bo'yimni kim ko'ramiz. Agar u yerda normal bir gonorar bo'lmasa, plan bor. Hozir Yevropada ham bir ikkita organizatsiya bilan yozganman, ответ yozishdi ular ham. Kutamiz qachon prilajani kelishini ularni. Ularda bir sol hozir debyutni bolaga 900 dollar berishyapti. Birinchi jangi uchun 900 euro birinchisi debyutni bo'lgani uchun. Ama o zaman da 8'i bir. Sizler şu otta gittiğinde 5-6 milyon olamayın, çıkışım. Ben şundan öyle olma. Çünkü bir kitabı alıp var ki, tanışlarımda, şu bayitsi bolla bile yoruşuk yanımda. 900 euro geldi, yani, debut ne boyu. 8'i bir libi olla gelip, öyle şimdi için armanı verişen. Aynı dönemde bana şu Orta Asya'daki en küçülü MMS şekillenen memleket kaysa Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan'ı koşup saplayanızdı. Mesela siz bu memleketten değerli hamasta bugansız. O yaman o. Şundan kim çıkıp fikir aitseyiz, kaysa bir hazır en küçülüyse MMS spor turu bu için? Pasını etmem o ki. Hazır gibi üyatlı halat, üyat desem bir ne dedi? Hafali halat mı bu? Özbekistan arkada kop gitti. Çünkü любой bir sportda biz hamisha oldinda bo'lganmiz Aziyada. O'zbekiston pastdan bokserlarmi, voleybolmi, hatto futbolchilarmi, futbol hammi, hammamiz bizni shu Aziyada normal o'yinda bo'lgan kuchli beshlikda bormiz. Bo'lgan. Hozir eng oxiridamiz bizning sport bo'yicha. Chunki Tojikiston desiz, Tojikistonda chempionlar bor. Habibdim, so'ng Habib Nurmagomedovda o'zining turniri bor. Chempion bolalari bor. 3-chi, 4-chi nomer bolalari bor. Zo'r zo'r bo'ldi. Qirg'iziston deymizmi? Qirg'iziston chempion bolasi bor. O'sha biz biladigan ACB'da ham, o'sha bir boshqa organizatsiyada ham. Masalan, Xalqorda ham bor chempioni. Xalqorda ham bor. Samad. Samad. Qulashinboyda. Qozog'istonda ham vabshe o'sib ketdi. Qozoq qirg'iz vabshe o'sib ketdi bizada. Shavkat Rahmonov masalan UFC deganimiz. O'zbekistonlik bo'lsa, o'sha bizani Surxondaryodan. Yigit Surxondaryodan bu borada o'sha sports qizi bilan rasa yozishmani qilganmiz chunki Shavkat Rahmonov Qirg'iz Surxondaryoda tug'ilib, shu yerda katta bo'lib, keyin ketgan Qozog'istonga. Va Shavkat Rahmonovga ham eng ko'p beriladigan savol shu ekan, O'zbekiston yoki Qozog'iston deb tanlov sifatida. Aynan o'sha Shavkat Rahmonov ham sharoit yo'qligidan qaytib ketgan ekanda orqaga sport bilan shug'ullanish borasida. Shunaqa bizada bir nima deydi? Yaxshi trenerlar oxiri shu ko'cha hayotidan yo'q ketib qolishdi. Ko'pchiligi qamalib ketdi. Ko'pchiligi shu karyerasini shu uzib qo'ydi sportda. Hozir ko'pchilik trenerlarni bu sportga tortmaydi. O'zim ham trenerlik qilaman, lekin u sportga tortmayman. MMA'ga. MMA'ga, o'sha sportga Qozog'iston, Qirg'izistondan bor shunaqa sport nimalar trenerlar, o'shaning uchun ular oldinda. Ular sportchilarga yaxshi qaraydi. Chem O'zbekiston chempion chempion emasmi ularga padirishga zo'r chunki biz borganmiz ko'rganmiz ko'zimiz bilan bayislarga zo'r qaraydi bizani O'zbekistonni bayislarga yaxshi qaramaydi yaxshi qaramaydi deganiga nimalar kiradi ichiga o'sha yeb ichishi kim kechaga kiradi ichiga biz xot olimpiyskiy sportsmenlar bilan gaplashganman yaxshi qarashmaga ularga bor narsa mana shu yaxshi qarashmaga bizada sportsmenni agar oldingidek zo'r qarashsa yaxshi rezultat bo'ladi yani oldinga o'ta olamiz ularda. Hozir sportsmenlarga yaxshi qarashmayapti. O'shaning uchun shu olimpiyskiy sportlarda aytaylik, shu boksdan tashqari hech qaysi turga bitta ikkita chiqib qolmasa adashib qolgani unaqa nima yo'q. E'tibor rezultat yo'q. E'tibor kam, rezultat ham yo'q. E'tibor bo'lsa yaxshi bo'ladi. Qaysidir MMA jangchisi bilan jiddiy kelishmovchilikka borgan ekansiz. Menimcha bildingiz kim haqida so'rayotganimni, shu haqida so'zlab bersangiz. Ha, Bobur bilanmi? Bobur bilan shu oxirgi jangimizda ya'ni o'sha
Gorilla laqabli yana bir yana bir kuchli sportchimiz. Shaxsan menga juda ham qiziq bo'lardi kelinglar oktagondagi to'qnash kelishingiz. Sportivni interes masalasida. U bola lichni bir zadovat qilmoqchi emasman. U bola bilan o'zi urushish menga bestok. Nima uchun foydasiz? Foydasi deganimda oxirgi 3 ta 4 ta bo'yini unga bilmaydi, bir xafa qilish maqsad etmayapman. 3 ta 4 ta bo'y u parajeni bo'ldi unda. Rating manik o'smaydi, lekin bir nima deydi, bir opitga foydasi tegadi. O'sha narsaga men rozi bo'ldim. Opit olishga. Bu bola bilan urushsam, yutsam, yutqizish Allohdan, u ham yutib qolishi mumkin, deya ham shans bor, menda ham shans bor. Ko'p yutuvotdi bu bola oxirgi payt. Menda unaqa plus bo'lmaydi, agar yutsam, ratingim o'sha joyda turib qolishi mumkin. Bu bir gapirgan joyi bor ekan, shu yillarda poyezdga urushmoqchiman degan ekan. Пожалуйста, kelsin. Garov o'tloqqa qo'ysang yo'q, boshing ketar shu anda yo'q. O'zimiz endi poyezdni tashlab qilamiz. Aha. Mana o'zingizni vazningizni mana aytib o'tyapsiz-ku, hozir o'sha Bobur bey bilan jang qilishga tayyorligingizni aytdingiz, sababi vizov u tomondan tashlangan sizga. Shunaqa. Siz kimga vizov tashlamoqchisiz o'z vazningizni? Kim bilan oktagonga chiqish siz uchun qiziqarli bo'lgan bo'lardi ayni damda O'zbekistonda 77 kg vazn toifasida jang qilish? 70 va 77, O'zbekistonda ichida. O'zbekistonda. Ahlidan tashqari bo'lib tashlab urush olayman. Chunki ahlida sparring partnyorim, yaqin bir oshnam, yaqinligimiz juda qattiq bola bilan. Qo'yganli bo'yi bilan 70 vazn toifasida to'g'ri kelsa urushib boramiz. Agar Vostochniy Foyn Ahliddin bilan jangiga 10,000 plus 10,000 bersa-chi? Bizani oramizda pul yo'q, qiziqtirmaydi. Chist bolani yaxshi ko'raman, oshnam. Ko'p narsalar o'rganganman u bolada. Sportda ko'p narsadan juda o'sha bola agar travmalar bo'lmaganda o'sha bola yo'lga chiqardi deb o'ylayman. O'sha bolaga bizda bir yaxshi matchmaker yo'q. Yo'qligi ham biz chetdagi bir sport manalarida urusha olmayapmiz organizatorlarda. Xo'p, mayli matchmaker-ku yo'q ekan, lekin men birorta Mahmud Burodovdan tashqari chet tilida erkin gaplasha oladigan MMA jangchisini ham tanimayman-da. MMA jangchilari ham bu tomondan tayyor bo'lish kerak emasmi? Bo'lish kerak. Masalan, men shunaqa jangchilarni bilaman, hatto rus tilida bemalol gaplasha olmaydi. Shu bois Rossiyada bo'ladigan o'sha masalan hozir urfga kirdi-yu, masalan, anu pop MMA dedi-yu, chiqib o'sha shou uyushtirib, ana shunaqangi janglarda ham bizning sportchilarimiz vaholanguvda ikki bosh baland. Shunchaki rus tilida erkin so'zlasha olmagani uchun ko'plab shouvlardan tushib qolishyapti. To'g'ri, bizda bolalarimiz yusuf yuzichni emas. O'sha narsa bir oyog'ini chalib turadi. Ingliz tilini-ku gapirmasa ham bo'ladi. To'g'ri. Balki promotionda ko'ra birinchi navbatda jangchilarimiz tilam o'rgangani ma'qul emasmi hozirgi vaziyatda? Chunki promoter g'alabadan oldin emas, keyin keladi o'zi aslida yaxshilari. Shunaqa. No, hozir to'g'risini aytsam, bu narsalar bir avjiga chiqdi. Show mov oldin unaqa narsaga qaralmagan. Menimcha u til bilmaslik, til bilsa o'ziga ko'y yaxshi. Bitta kamchilik bo'lmaydi menimcha. Agar show qilaman desa, shu tilni bilsa to'g'ri bir qanaqadir bonuslar olishi mumkin. Gonorari qanaqa narsalar qo'shiladi. Atak mana ruslarga nima deydi? Foydasi yo'q deb bilaman. Xo'p, Mahmud Murodov va Muzaffar Ajabovdan bir paytda taklif kelib tushsa, qaysi biri ligada jang qilgan bo'lardingiz? Masalan, Vasiliy Voyevligi so'nggi jangim deyapsiz hozir. Va'da bo'yicha kontraktmas, va'da bo'yicha. Xo'p, jang yakunlangandan keyin o'sha mehmonxonaga borganingizda ikkalasidan bir paytda taklif kelib tushgan. Qaysi biri yaxshi gonorar bersa? Bir xil gonorari. Bir xil gonorar hozir oldinda aytib eta olmayman unga. Natura bo'lib qolsa. Aytganimni qilmasam g'alati bo'lib qolishi mumkin. O'sha narsaga oldindan javob bera olmayman. Bo'l, qaroringizni hurmat qilamiz. Xo'p, sizning vazn toifangizda O'zbekistonda birinchi raqamli jangchi kim? Hozirgi momentda yo'q. Birinchi raqamli. Siz nechinchi raqamdasiz? Sizning fikringiz, sizning reytingingizda? 3 talaga kiraman deb o'ylayman. Xo'p, yana 2 ta kim? 2, 1, 3 farqi yo'q. 3 ta eng zo'rini ayting o'z vazn toifangizdagi hozir O'zbekistondagi. Hozir Jahongir Jumayev. Aytaylik, o'sha bola
Kolaya zor. Kolaya yaxşı zor. Tartırda az yine nasıl var? Nakıslık mı? Kemçiliği. Kemçiliği var. İkincisi, ahlidimizde devlet. Düşünsüz siz. Şey, üçüncüsü ben de bilemem. Hop, vazn toifasida gap ketdi-yu. Hozir 77 kg vaznda Edil Esengulov bir nechta o'zbekistonlik mashhur jangchilarimizni yengdi. Sizning fikringizcha, siz agar Edil bilan to'qnashsangiz qanaqa holat bo'ladi oktagonda? Sizga bersangiz. Edilda Edil yutgan bolalari o'sha Shohasan va Jahongir. Ikkalasi ham partiri sal kuchsizroq. Kuchsizroq. Bular bolalar xabar bo'lmasin bu narsani eshitgandan keyin. Bor narsani aytaman. Edil ikkita udar o'tkazib oldi, oyog'i shib ketdi. Paraxot qilib yetkazib oldi. Yetkazib, dabivat qildi. 3-ta raund. Edil bilan to'g'ri mana vesmozni kichkina bola katta vesroqda yuradi. O'zi keyinchalik niyatim 2-3 ta boydan keyin 77 toifasida urushish. 70 ta emas. Agar yaxshi bir organizatsiyadan prilojeniya kelsa 70 ga niyat qilaman. Aytaylik o'zimizni shu Aziyada 77 da urushmoqchiman. Niyatim bor Edil bilan urushish. Yaxshi bir gonorar. Aytaylik shu Amir Temur chempionshipdan yo bo'lsa Murodov ligasidan yaxshi bir gonorarli bilan prilojeniya bilan kelishsa urush olaman Edil bilan. Imkoniyatlaringizni qanaqa baholaysiz? Imkoniyatimiz 50-50. Aytaylik men Edilda shu bitta bo'yini ko'rdim Shoh Hasan bilan. Stoykasini uncha urushmadi u bola. Faqat proxodga nima qildi? Ammo endi proxodda Shoh Hasan va Jahonga qaraganda ancha yaxshiroq mendi deb bilaman. Bu meni chiqdi fikrim o'zimni. Ulardan ko'ra barbar ancha yaxshiroq. Barba bo'lsa barbasida, qo'loy bo'lsa qo'loyda urush bera olaman. Chunki o'zim qo'loyoqchiman, stoykam yaxshi. Edil familiyasi ismida yo'q bolani davay 77 bir kuch sinab ko'ramiz. Yuzib tashlayman shu Edil degan bolaga Qirg'izistonlik. Ancha menga ham apkatkaga zo'r bo'lardi u bola bilan urushlik. Xohlasa shu Muzaffar akani nimalarida organizatsiyasida, xohlasa Mahmud Murodov organizatsiyasida, xohlasa shu bizani Vostochny Voyn Championship organizatsiyasida. 77 kg'da u bolani taklif qilaman. Rozi bo'lsa davay Edil urushib yuboramiz. Yaxshi bir sen o'zbeklardan bir nima deydi? Sapernik bo'lamiz. Bir necha kun oldin saytimiz jurnalisti Ahmadbek Eshmatov hozir Amerika Qo'shma Shtatlarida bo'lib turgan o'sha hamyurtimiz Said Yoqub bilan suhbatlashdi. O'sha UFC'da yaqindagina o'z yurishini to'xtatganini rasman ma'lum qilgan jangchimiz bilan va o'sha intervyuni ko'rar ekanman bitta fraza, ya'ni bitta jumlaga juda ham bir jumla e'tiborimni tortdi. Said Yoqub hozirgi o'zbek MMA'si parchalanib ketdi deb aytib o'tdi. Siz eng qizig'i men bu so'zlarni bundan avvalgi suhbatlarda Jasko Kochdan ham, Shoh Hasan akadan ham eshitgan edim. Aynan shu narsa. Sizga ham shu savol, o'zbek MMA'si parchalanib ketdimi? O'zbek MMA parchalanib ketdimi? Masalan, ichki nizolar ko'payib ketgandek o'zimizni ichimizda o'zida ham. Aytaylik, ko'p joyda menimcha shu monopoliya shakli sabab bo'ldi. O'zini bolasini tiqishlik, yaxshi joylarga darsh o'sishga kimgadir nima deydi bir vazborchlik yaratib berishmaslik bo'lsa kerak menimcha. O'zbek sportchi MMA minasi bizani sportimiz MMA sporti parchalanib ketishiga sabab shu bo'lsa kerak. Ko'p organizatsiyalar tashkil qilsa bo'lardi o'zida. Aytaylik, hozir 3-ta organizatsiya bor bizda. Qirg'iziston, Qozog'istonga ahamiyat bersangiz, organizatsiyalar ko'p. Bolalar yoshlar chiqib kelyapti ularda. Ko'p qancha urushsa, shuncha tez opit olib, 70 misol aytaylik, O'zbekistonda 70 ta ko'rinadigan bir zo'r bayislarimiz yo'q. Nimaga sabab? Shu organizatsiya yo'qligi, 2 va 3 ta bo'lishidan sabab. Shu o'zini bolasini tiqishlik, o'zini bolasini tiqishlik. O'sha narsa pachalanib ketadi sportda, shu bola kelib-kelib urushaman deb trofiya qilib qiyotdi. Qarasa vazmonsiz bo'lmayapti urushishga. Boray dedi, ketaveradi. Shuni bayislarni ko'pini ko'rganman. Даже o'zimizni bir aytaylik sparring partnyorim bo'lardi, Zubayev Hakim degan. U bola juda galavastik bo'ladi. Imina bizdan sport bo'yicha.
Şu 66 kilogram urşardı. İntelekti zor. İntelekt. Lüboy tamamlama zorun boladı. Kolay odaysa kolay oruç bererdi. Kuraş dese kuraş vafşe boladı bomba. O'zi tegi kurashchi bola, qo'loyo desa boksorlar bilan urushib beradi. Boksorlar bilan o'zimiz ko'rganmiz, guvoh bo'lganmiz. O'sha bolada juda zo'r vazmoshi bor edi, UFC'ga chiqishlikda. Shu organizatsiyamiz yo'qligi sababli sportni ko'pchilik va'da berardi, va'dasini ustidan chiqmas shu bolaga. Men seni olib chiqaman, men seni olib chiqaman. Trofga qo'yotdi u bolaga. Ras kelganda rasod. Chiqib urushish kerak rasod. Yo'l ko'rayini, u yoqqa pul berish kerak. Oxirida sport tashlab yubordi shu bola. O'sha bola Etedi şu Unified'da, Rukapashni'de, Bayvoy Sambo'da uğruşken, Bayvoy Turan'da uğruşken, Bekatar'da uğruşken. Bu bolaga tengeladigan bola bo'lmagan Pashni. Yoshi katta bola, bizlar qatori bola etedi, 91 yili bola. Şu 25 ning tepasi bolalar yaxshi tanishadi. Sportsmen bola. O'sha bolada zo'r talant bo'lgan, hamma bu bolani maqtardi. Bu bolani kurish, urushishini ko'pchilik kutib o'tirardi kelib. Uşa bolalar sinib ketdi. Nima sababli uşa monopoliya, uşa qo'llab-quvvatlamasdi, o'zini bolasini tiqishli. Xo'p, hozir ayni damda O'zbekistondagi eng iqtidorli vazn toifasidan qat'iy nazar 3 ta MMA jangchisini sanab bering. Eng talant haqiqatan. Talant O'zbekistondami yoki o'zbek bo'lib turib chetda turib qolganlarmi? Chetda qo'yib turamiz O'zbekistonda. Talant bitta ayta olaman, uşa ukamiz Ramazon Temirov. To'g'rimi familiyasimi? To'g'ri. Bitta uşa bola. Talant hozir eti talant deganda qanaqa o'sha bola yaxshi bir Murodov o'sha Jasko bir yaxshi bir qarashdi o'sha bolaga o'sdi o'sha bola. Shu temp tushlashdi o'sha bola UFC ga ham chiqishi mumkin. Qolganlarni ayta olmayman chunki o'zim bu urasa kirmayman. Haqiqatan Ramazon Temirov borasida men ham 100% qo'shilaman gapingizga. Ramazon Temirov UFC'ga o'tish uchun nima qilish kerak? So'nggi mana shu yaqinlashib kelayotgan 2 yilda nima qilish kerakki O'zbekistondan chiqib ketish kerak tezroq. O'zbekiston darajasidan o'tib ketish kerak demoqchi. Hozir bolani ko'rdim, bir ikki joylarda Dagestanda zibor qilayotgan ekan, Bangladesh. Zo'r qildi shu narsani. Dagestanda zibor qilib, u Amerikaga chiqib ketish kerak. Amerika bilan Aziyani bu sport orasida yer bilan osmoncha farq bor. Bu narsani UFC jangchisi Jalgas etdi, familiyasidan chiqib ketdi, UFC jangchisi. U yetdi, shu bir nimasiga ahamiyat berdim, intervyusida. Amerika bizdan 50 yil oldinda deganda deb birinchi intervyu berdi. 50 yil oldinda deb. Ikkinchi intervyusida vabshe yer bilan osmon deb. Butun umr oldinda dedi. Mash sport bo'yicha. Mash sport emas, opshimda. Amerika hamma narsada oldinda turibdi. Amerikaga borish kerak bu bola. Agar shu UFC ga chiqaman, urushaman, karyeram shu sportdan dars ketaman desa, shu bola Amerikaga o'tish kerak, Amerika tron qilish kerak. O'sha yerda bola rezultat qila oladi. Ramazon, eshitdingiz, gazini bosasiz. Xo'p, Buka Jim'ni murabbiy sifatida ishlaysiz. Buka Jim'ni. Buka Jim bu anchagina butun dunyodagi brend. Nima uchun shunaqa aloqalaringiz bo'la turibsiz? Nimaga Bellator yoki o'sha boyat bo'tganingizdek Eagle shunga o'xshagan xorijdagi nufuzli promotionlarda jang qilmaysiz? Nima uchun? Aytaylik biz shu ishxonamiz shu Habib Nurmagomedovni ham Nurmagomedovni ham ligasining sponsori bo'lgan. Menimcha Xo'jayinlarda perspektiv deydimi? O'sha narsani ko'rishman shekilli menda. Kelajakni. Kelajakni. Misol bitta bayisga ishonib pul tikish, pul tikish. Pul tikishga niyati bo'lmagan shekilli men tomonga. Bu xafa qildimmi sizni? Yo'q, bu xafa qilgani yo'q, bu inson ham to'g'ri tushunsa bo'ladi. Chunki men hozir ham yoshim 31 yoshda. Yosh bo'lganimda mojiz bu narsani qilishardi. Bir sportda menimcha 3-4 yil umrimiz bor bu narsada bilmadiydi. Shtorog yetib O'zbekistonni, O'zbekiston bayrog'ini ko'tarish va shanini himoya qilishga 3-4 yil umrimiz yetadi, kuchimiz. Hozir chunki yoshlar rivojlanib kelyapti, sportlar rivojlanyapti, yoshlar o'sib kelyapti. Yoshlarni qo'lda bo'lib qolgan. Hozir aytdingiz 31 yoshdaman deb. Agar bu Eldor Eronov 21 yoshli bundan 10 yil avvalgi Eldor Eronovni ko'rib qolganda nima degan bo'lar edi? Nima degan bo'lardi? Shu ko'cha hayotdan sal uzoqlashishdi. Maslahat bergan bo'lardi. Chunki bu narsa bizni ko'p narsada ushlab qoldi-da. Nima deb ushlab qoldi masalan? Nima deydi bir? Ko'cha hayotga qiziqib, ishga berilib,
ishni qilib, ko'chada yurib, yosh bo'lganmiz. Bu yoqda, bu yoqda yurganmiz-da. Lekin o'zim sportni faqat qilganman lekin. Menda bir nima deydi? Sportda nevodachnik bo'lganman. Omad kelmagan ko'p joyda. Omad. Chunki O'zbekiston ichida rezultat qila olmaganman. MMA sportiga o'tdim va rezultat yaxshi bo'ldi. Mening sportim MMA ekan. Va kickboks yo bo'lmasa rukapash unifayt emas. Bu yoshimda bizda vabshe 21 yoshimda, 20 yoshlarimda bu sport bo'lmagan bizda. Hop, mana ko'cha hayot, ko'cha, ko'cha deyapsiz, nima o'zi ko'cha? O'sha ko'chani tasvirlab bering, o'sha ko'chada yurgan paytimiz deyapsiz-ku. O'sha ko'chada yurgan davringizdagi bir kunlik hayot tarzingizni aytib bering, ertalab turib, nima qilasiz, qayerga borasiz? Nimani, nima kiradi ko'cha hayotga? Masalan, bizni kuzatayotgan yosh sportchilarimiz bor, balki ular ham o'zidagi o'sha elementni ko'rib qolar hayotida. Shuni so'zlab bering, o'sha eng piki. Ko'cha hayotida haqni haq, nohaqni nohaq deb bilish kerak. Oqni oq, qorani qora deb bilish kerak. Agar shu narsani ustida nima deydi? Turolmasa, o'zini o'zini chopganday bo'ladi bola. Siz tura oldingizmi o'n yil? Tura oldik. Chunki nohaqlikni yomon ko'raman. Men nohaq ishimni qo'l ko'tarmaganman. Hech hamma joyda men normal prinsip qilishadi. Agar nima deydi? Nohaq bo'lgan bo'lsam mushtni yegan bo'larmidim? U joyda. O'zi hech musht yeganmisiz shunaqa to'qnashuvlarda? Alloh o'zini bilan sharmanda qilmagan Alloh bizani. Chunki yurgan yo'limizda haq bo'lib yurganmiz. Nohaq joylarga bormaganmiz. Chunki bu shunaqa holatlar ham bo'lgan, o'rtoq ikkita o'rtoqlarimiz bir-birlarga urushib ketgan, u joylarga bormaganmiz. Kelishishga, kelishtirishga harakat qilganmiz, kelishilgani, kelishilgan, kelishmagani joyda o'zligi hal qilib olishgan. Chunki kimnidir oldini borib zashat qilaman desangiz, unisi ham o'rtog'ingiz, bunisi ham o'rtog'ingiz. Yaxshisi betaraf qolish kerak. Hayotning o'rtasini ushlash kerak. Inson agar hayot o'rtasini ushlasa, hayoti besh bo'ladi. Xo'p, sizni tez orada Gorilla laqab bilan ancha mashhur bo'lgan o'sha Bobur Abdulaziz bilan jang kutyapti. O'sha jang oldidan Boburga aytar so'zlaringiz bo'lsa marhamat. Bobur bilan boyimiz ancha cho'zilib qoldi bizani. Iyul urushimiz kerak edi, avgust urushimiz kerak edi. Bilmayman, lekin Boburdanmi, u narsa yoki organizatsiyadanmi cho'zilib qoldi bu narsa. Orada Bobur Mahmud Murodov turniriga o'tib ketib qoldi. O'sha narsa men tayyorgarlik ko'rayotdim. Bu safar Boburdan bir shu holat qaytarmasligini so'rab qolardim. Chunki anchadan beri aytilgan gapi bor. Chiqsin, dokazat qilsin. Shu mani poyezim kerak bo'lsa harakat qilsin. Davay Bobur. Orqaga yo'l yo'q uje, urishish kerak. 29-sentyabr kuni shu kun aniq bo'ldi uje. Boburdan kutib qolamiz, vizit primat qilishligini. Sizni mana hozir tomosha qilayotgan o'sha yosh sportchilarga tilak yoki qanaqadir fikrlaringiz bo'lsa marhamat. Hozirgi sportchilarimizga yoshlarga iloji boricha ko'proq sportga vaqt ajratsa yaxshi bo'lardi. Hozir ko'pchilik sportchilarni ko'ramiz, imminda yoshligidan shu sigaret va shu xonada hozir tabletkalar chiqib ketdi, lirikami bir narsalar chiqib ketdi-yu. Yoshligini sindirishyapti bu bolalar. O'sha bolalarni hozir biz ko'ramiz. Qanaqa bir ahvolda bir tang bo'li bir xorli yaxshi holatga olib kelmayapti bu bolalarni. O'sha narsadan ketib sportni qilib ota-onasini bir xursand qiladigan bir nima deydi, bir farzand bo'lsa, ota-onasini yuzini yorug' qiladigan, vatanning bayrog'ini ko'taradigan bir yoshlar bo'lsa arziydi. 2-3 yildan keyin bolalar bizga ko'ramiz ko'chada. Yoshlarni va yoshi kattalarni shu ichib, chakib, yo'q o'sha dirikani ichib, bir xorlik holatda yurishibdi. O'sha xorlikni o'ziga qaytarishligini so'ragan bo'lardim yoshlardan.
Dengel loyihasi bugungi mehmonimiz Eldor Eronov bo'ldi. Eldor aka, tashrif uchun rahmat. Omad tilaymiz. Kuchli g'alaba qozonsa, yaqinlashib kelayotgan jangingizda taklif uchun, tashrif uchun rahmat yana. Rahmat sizlarga ham eslab chaqirganingizga. Sog' bo'ling. Sog'lik salomatlik, ishingizga omad.